Facebook'dagi facebook.uz sahifasi muxlislari 22 avgust kuni olgan suratda Toshkentdan Urganchga qarab yo'lga chiqayotgan avtobus aks etgan. Ma'lum bo'lishicha, yo'lakda o'tirgan yo'lovchilar avtobus avtovokzaldan yo'lga chiqqanidan so'ng yo'l yo'lakay olingan. Ular Urganchga ketishdagi turli masofalarda tushib qolgan. O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi aholiga qulayliklar yaratish, yo'lovchilarni o'z vaqtida manzillariga xavfsiz yetkazib qo'yish maqsadida vazirlik qoshida o'z avtotrans servis korxonasi tashkil qilinganini aytadi. Transport vazirligining matbuot kotibi Navruz Ashurmatov BBC'ga holat o'rganilayotganligini ma'lum qildi. Biz o'sha holatni o'rganyapmiz. Shu avtobusning vaziyati hozir reysdan qaytib kelgandan keyin hamma narsa o'tashnis qilinadi. Bu bo'yicha hozir vazirlikda ish boriladi. Lekin bu birgina bu holat emas deyshyapti. Zominga ham mana shunday suratlar. Bundan oldin yana bitta xuddi shu bilan bog'liq holat bo'lgandi. O'shanaqa holatlarni oldini olish, yana boshqa noqonuniy manba o'zini nimasida marshrutida ko'rsatilgan marshrutdan chetlashib boshqa hududlarda odam olgan holatlar yuz berganda biz o'zimizni murojaat bilan chiqqanmiz. O'zimiz saytimizda ham turibdi. O'sha ishonch nomerlarimizni berib qo'yganmiz. Shu fuqarolarni murojaat qilishini so'raganmiz. Hozir bu holatga qarshi o'shuni bevosita u avtobuslarni endi yo'lga chiqib ketgandan keyin bu yerda hozir o'sha nazorat qilish nimasi yo'q-da, bu yerda vaziyatlar nimasi-da u. BBC vazirlik tomonidan shikoyat uchun berilgan raqamlarga Toshkent vaqti bilan soat 19:40 da qo'ng'iroq qildi. Ammo ko'rsatilgan 3 raqamning birortasiga ham tushib bo'lmadi. Vazirlik bu kabi holatlarning oldini olish uchun haydovchilarning xatti-harakatini markaziy dispetcher ko'rib turishi uchun onlayn video registratsiya xizmatini yo'lga qo'yish ustida ish olib borayotganini bildirdi. Biroq joylarda internet bilan bog'liq muammolar ushbu nazorat xizmatiga to'sqinlik qilib turibdi. O'zavtotrans servis korxonasiga tegishli avtobuslar bilan bog'liq chipta sotmasdan odamlarni arzonroq narxda olib ketish muammolari oldin ham ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan edi. Shokirjonov kanalining yozishicha, davlat ixtiyoridagi korxonalarda bu kabi muammolar uchrayveradi. Toki bunday xizmatlar to'liq xususiylashtirilmas ekan, davlat ixtiyorida qolaverar ekan, SSRcha podxoddan qutula olmaymiz. Surishtirsangiz, o'sha haydovchi va kassirlar pismiri maoshga ishlashadi. Bunaqa payt qo'shimcha o'rinlar uchun chipta sotuvchini kirim qilmasdan pulini cho'ntakka urib kun ko'rishadi. Noiloj, deb yozadi Shokirjonov. Transport vazirligi matbuot kotibi Navruz Ashurmatovga ko'ra, O'zbekistondagi avtotransport sohasining 90% xususiy tadbirkorlar qo'lida. Yo'nalishlar bo'yicha esa tenderlar o'tkaziladi va unda yutib chiqqanlar odam tashish huquqini qo'lga kiritadi. O'zavtotrans servis davlat korxonasi esa tadbirkorlarning qatnov yo'nalishlarini olib qo'ymaydi. O'zavtotrans servisi avtobuslari kelguncha, umuman korxona tashkil etilguncha ma'lum yo'nalishlarda tadbirkorlar faoliyat yuritgan. Bevosita o'sha tadbirkorlarni faoliyatiga to'sqinlik qilmaslik, ularni bir reysini ustiga bu davlat tashkilotini avtobusni reysi tushib qolmasligini ta'minlash maqsadida o'sha mutaxassislar o'rganib chiqib, eng optimal nimalardan kelib chiqib turib, ularni faoliyatiga ta'sir etmaydigan holatda yo'nalishlarga qo'yilgan.